Bo'lamanki, O'zbekistonda trading degan narsani noto'g'ri tushunishyapti, noto'g'ri talqin qilishyapti. Men shunga bir izoh bermoqchiman. O'zi nima bu trading? Siz o'sadi deb 10 so'mdan olgan aksiyangizni ertaga 2 so'mdan ham sotib olishingiz mumkin masalan. Trading sohasiga, ya'ni sirlariga nimaga e'tibor berish, qanaqa analiz qilishga o'rgatdi. Qo'yish, o'shalarni to'g'ri qilsa, xalq o'zini boyishiga olib kelmaydimi? Assalomu alaykum. Ko'pgina suhbatlar bo'lyapti, ko'pgina uchrashuvlar bo'lyapti va shunga men amin bo'lamanki, O'zbekistonda trading degan narsani noto'g'ri tushunishyapti, noto'g'ri talqin qilishyapti. Masalan, nima bilan shug'ullanasan deganda trading bilan yoki nimani o'rgatasan desa tradingni ham o'rgataman deganda sirazi salbiy munosabat uchratyapman. Ya'ni bu yaxshi narsa emas, bu to'g'ri narsa emas degandek gap. Men o'shanga hozir trading haqida sizlarga bir tushuncha bermoqchiman. O'zi trading degani nima? Trading degani bu savdo qilish san'ati, savdo qilish bilimi. Bu tradingga nima kiradi? Masalan, tradingga umuman olganda oddiy misol, mashina oldi-sotdi qiladigan o'sha mashina showroomlarida oldi-sotdi qiladigan odam ham trader deyiladi, faqat mashina yo'nalishida. Trading qiladi mashina sohasida. Trading uy sohasida ham bor. Bu sotuvchilar degani, aslida trader degani olib sotuvchi degani. Ya'ni sotishni oldi-sotdi qilishni, qonun qoidasini biladigan odamlar trading bilan shug'ullanadi. Lekin shu bilan birga birja sohasida ham trading degan narsa bor. Lekin bu birja sohasidagi trading degan narsani odamlar ijobiy qabul qilmasdan salbiy qabul qilishyapti. Men shunga bir izoh bermoqchiman. O'zi nima bu trading? Trading aytganimda yana qaytarib o'taman, bu olib sotishni san'atini, o'sha olib sotish mahoratini bilgan odamlar o'sha birja sohasida trader bo'ladi yoki trading bilan shug'ullanadi. O'rgatish deganda shu imini olib sotish qonun qoidasini, olib sotish mahoratini o'rgatish deb tushuniladi va bu nima aslida va nima foyda beradi? O'sha bu salbiy munosabatda bo'lgan odamlarga ko'proq yo'naltirilgan. Masalan, oddiy misol tasavvur qiling. Siz xom ashyo birjasida yaxshi mutaxassis tradersiz. Siz o'z navbatida investor bo'lib ham trader bo'la olasiz. Yoki birovning investitsiyasiga trader bo'la olasiz. Bu investor boshqa narsa, trader boshqa narsa. Investor u pulni tikkan odam, lekin investor o'z navbatida o'zi ham trader bo'la oladi, sabab o'zi oldi-sotdi qila oladi. Lekin investor tradersiz to'g'ri savdo qila olmaydi. Masalan, oddiy misol, siz investorsiz, siz polapatish qatta bo'lsa, duch kelgan joyda olasiz. Masalan, bu kompaniya aksiyasi o'syapti deysizda, olib qo'yasiz. Traderga murojaat qilsangiz yoki traderlik san'atiga ega bo'lsangiz, bilimiga ega bo'lsangiz, siz aniq bilasizki, mana bu narxga tushsa olsam yaxshi. Mana bu narxga chiqsa sotsam yaxshi. Oddiy investor bo'lsangiz, siz olasiz, oshadi deganda olasiz va qatta sotishni ham bilmaysiz. Masalan, ko'tarilyapti, aksiya ko'tarilyapti. Masalan, 10 so'mga aksiyani oldingiz, 20 so'm bo'ldi, 30 so'm bo'ldi, 40 so'm bo'ldi, foydadasiz. Lekin siz san'atingiz yo'q, traderlikni bilmaysiz, trading sohasini bilmaysiz va 30 ga chiqqandan keyin sekin kamayib ketyapti. Siz o'sadi deb 10 so'mdan olgan aksiyangizni ertaga 2 so'mdan ham sotib olishingiz mumkin masalan. Mana bunga даже oddiy misol bir xilla aytadi, uzoq muddatga investitsiya qilsang, sen har doim daromaddasan deydi. Yo'q. Uzoq muddatga investitsiyani ham cheklovi bor. Ya'ni agar siz trading sohasidan ozgina bo'lsa ham ma'lumotga ega bo'lsangiz yoki traderlarni maslahatiga amal qilsangiz, siz qachon, qaysi vaqtgacha yoki qaysi narxgacha o'sha narsani ushlab turishni, o'sha narsani sotib olishni siz bilasiz. Masalan, bunga misol, oddiy misol, aksiyani olib qo'yib butun umr ushlab tursa boy bo'lasan degan narsaga qarshi talqin. Masalan, oddiy misol, Rolls-Royce kompaniyasi aksiyasini xos qilsangiz, haqiqatda 3 tiyin bo'lib qolgan. Masalan, bu qanaqa kompaniya bo'lgan? Uni masalan hozir traderlarsiz olib ushlab turgan odam ziyonda katta yo'qotishda bo'ladi. Keyin tasavvur qilinglar, masalan, mana biz trading sohasini o'rgatamiz, maslahat beramiz, tushuntiramiz, strategiyalar o'rgatamiz. Bu strategiya xomashyo bozorida ham ishlaydi, aksiya bozorida ham ishlaydi, valyuta bozorida ham ishlaydi, kerak bo'lsa kriptovalyuta bozorida ham ishlaydi. Tasavvur qiling, masalan, biz hozir niyatimizda bor, masalan, AGMK, NGMK xodimlarini ham o'rgatib kelish.
o'sha kerak bo'lsa Navoiyga borib, kerak bo'lsa o'sha viloyatlarga chiqib, o'sha mutaxassislar bilan ham, o'sha korxonalar bilan ham shartnoma qilib, o'rgatib kelish niyatimiz bor. Bu nima beradi? Masalan, oddiy misol, shu bu yildan masalan tillarni o'zligiga ham sotishga haqqi bor bo'lib qoldi. Tilla sotish haqqi bor bo'ldi. Endi tasavvur qiling, trading sohasidagi mutaxassislarni tayyorlab berdi NGMK tashkilotiga. Bu bilasizlar, O'zbekistonning eng yirik soliq to'lovchi tashkilot. Tasavvur qilinglar, ularning daromadi tilla bilan uran sotishdan, asosiy daromadi tilla bilan uran sotish. Va tasavvur qiling, o'sha korxonani mutaxassislarini biza tayyorlab berdik, o'rgatib berdik, trading sohasiga, ya'ni sirlariga nimaga e'tibor berish, qanaqa analiz qilishga o'rgatdi. Mana oddiy misol, tilla hozir tushyapti va analiz bo'yicha yana tushadigan. Analiz bo'yicha tushadigan. Agar o'sha korxonada mutaxassislar bo'lganda, imенно analiz qilishga mutaxassislar ko'p bo'lsa, yaxshi mutaxassislar bo'lsa o'sha korxonada tillani oshadigan paytida ko'rsa, ya'ni tillani oshishini ko'rsa, sotamasa to'xtang deydi. Masalan, rahbariyatga aytadi, to'xtanglar deydi. Masalan, misol uchun aytaman, palonchi tonni tilla hozir sotsa, shuncha milliard so'm pul tushsa, 2 hafta, 3 haftada meni kutishimcha narx, analizim bo'yicha narx masalan 1950 ga chiqadi. Hozir masalan tasavvur qiling, 1900. O'zi aslida undan past, endi misol uchun aytaman, 1900 deydi. Meni analizim bo'yicha deydi mutaxassis aytadi, o'sha 2 haftaning ichida 1950 ga chiqadi. Kelinglar, 1950 dan sotamizsa, O'zbekiston byudjetiga, o'sha korxonaga qo'shimcha $50 har bitta unsiyasidan daromad keltiradi. Bu degani nalog ham shunga yarasha ko'payadi, boshqa narsa ham ko'payadi. Va boshqa holatda ham, pastga tushadigan holatda ham, masalan, anaqa qiladigan bo'lsa, kelinglar, hozir ko'proq zapasimiz bor, sotinglar, men kutaman, 2 hafta, 3 haftada narx tushib ketadi. Masalan, hozir ham tilla tushishi, o'sha 1 oy, 1,5 oy oldindan ma'lum bo'lgan tushishi va narxi keladigan, pastga tushadigan narxi hozir masalan trading sohasini biladigan mutaxassislar taxminan biladi, qatgacha tushadi. Endi men hozir aytkim kelmayapti bu narsani, sababi sal noto'g'ri bo'ladi, niyatichni bo'ladi. No, narx hali yana tushadigan. Va shuni bilgan mutaxassislar o'sha korxonada ishlasa, aytganimdek, tillani kelinglar deb vaqtliroq sotib qo'yardi, ya'ni 1 oy oldin, 1,5 oy oldin sotardi zapasi bo'lsa. Bo'lmasa hozir masalan agar moliyaviy ahvoli, sharoiti ko'tarsa, keling deydi, hozir ozgina ushlab tursa, yana ko'tarish boshlaganda sotamiz degandek bo'ladi. Va shu kabi hamma narsasi, hamma sohada ham, umuman olganda hamma sohada ham. Masalan, oddiy misol, eksport import. Biz baribir eksport ham qilamiz, import ham qilamiz. Biz valyuta olamiz ham, valyuta sotamiz ham. Ya'ni eksport qilgan mol o'ziga valyuta kelsa, valyutani sotamiz va eksport qilmoqchi bo'lgan, import qilmoqchi bo'lsa, valyuta sotib olamiz. Va tasavvur qiling, o'sha korxonada trading sohasining mutaxassislari ishlasa, ya'ni bankda emas, masalan, bir eksport yoki import bilan shug'ullanayotgan korxonada trading sohasi bilan bilimiga ega bo'lgan vakil ishlasa va tasavvur qiling, Yevropadan narsa oladigan bo'lsa, Yevropadan bilamizki, biz yevroga olamiz. Biz asosiy O'zbekiston banklarida biz ko'pincha dollar bilan oldi-sotdi qilamiz va shunda korxona shotiga bizning Central Bankdan dollar sotib olgandan keyin molga hisob-kitob qilayotganda o'sha xodim aytishi mumkinki, to'xtang. Hozir bugun to'lov qilmaylar. Masalan, bugun yevroning kursi masalan 1.1920 bo'lsa, masalan, men analizim bo'yicha shu biron bir haftada 1.1800 ga tushadi. Masalan, orada bir hafta 10 kunning ichida korxona agar katta pulli miqdordagi ob'yomda yevro olmoqchi bo'lsa, juda yaxshi ekonom qiladi, ya'ni tejiydi. Bu o'z navbatida o'sha narsani bizga arzonga kelishiga olib keladi. Arzonga kelishiga olib keladi. Va o'z navbatida korxonaning foydasini, daromadini oshiradi. Bu mana valyuta sohasida trading bo'lsa. Endi paxta, mana paxtamizni biz O'zbekiston paxtasini biz Singapurskiy birjada sotamiz, yo'da bu yo'da sotamiz. Опять же, mana shu sohada ham yaxshi trading sohasini biladiganlar bo'lsa, xuddi shunaqa paxtani ham masalan ushlab turib, masalan, oddiy misol, bu har kuni
olinadigan boyligimiz emas. Bu vaqtida olinadigan boyligimiz. Uni agar imkon baribir saqlagandan keyin 10 kun saqladi unimi, vaqti kelsa 15 kun saqladi unimi. Uni ham birjaga olib chiqayotganda analiz qilib, masalan, oshadigan paytidan kutib, oshadigan paytda sotsa, O'zbekiston budjetiga katta daromadda pul keladi. Endi bu o'sha soha vakillari o'zi uchun ishlatiladigan aktivlarni misolda aytaman. Endi qarang. Oddiy xalq o'zi. Bizda xalq o'zini moliyaviy bilimi juda kam bo'lgani uchun, masalan, har xil shubhali loyihalarga, shubhali korxonalarga, shubhali odamlarga pulini masalan ishonib beryapti. Agar o'zida shu trading bo'yicha bilimi bo'lsa, moliyaviy bilimi bo'lsa, avvalambor masalan O'zbekiston kapital bozorining o'zi ham masalan rivojlanish davrida va hozir juda zo'r rivojlanyapti. Ko'pgina korxonalar prezident farmoni bilan ko'pgina korxonalar yana transformatsiya jarayoniga tushyapti va aksiyalari IPOlarga chiqyapti, SPOlarga chiqyapti. Masalan, chet el mutaxassislarini yoki chet el investitsiyasini bizani korxonalarni sotishga jalb qilish yaxshi, ammo o'zini xalq o'zida ham ozmuncha odamni qo'pol qilayotganda yassig'ini tagida puli yotmayapti yoki qo'lida puli yotmayapti. O'shalar masalan oddiy misol shu sohani bilimini bersak, O'zbekiston aksiyalarini sotib olib, egalik huquqini olib, o'sha aksiya, o'sha korxonalar rivojlangandan daromad ko'rsa, bizani xalq o'zini boyishiga olib kelmaydimi? Oddiy misol o'sha korxonalarni rivojlanishiga olib kelmaydimi? Masalan, aksiya chiqarib sotsa, pul tushgani hisobiga o'sha korxona o'sha pulni bir rivojlanishiga sarflaydi, biron bir takomillashtirishiga sarflaydi, obорудованиeni yangilashiga sarflaydi. Shu rivojlanishga olib kelmaydimi? Va shu o'z navbatida ikkinchi qarz ikki qo'ldan chiqadigandek obratni, ya'ni ular odamlarni ham o'sha aksiyani sotib olgan odamlarni ham daromad olishiga, dividend olishiga, narx o'sishiga hisobidan daromad ko'rishiga olib kelmaydimi? Bu hammasi shu trading bilimiga ozgina bo'lsa, ega bo'lsa, o'sha xalq o'zi shu narsani jazm qilib, analiz qilib, yaxshi narxlarni topib kirishni va yaxshi narxlarni topib bozordan chiqishni o'rganadi. Yaxshi narxdan topib chiqsa bozordan, masalan bir xil aytadi, sizlar sotib tashlaysizlar. Yo'q, ushab turgan ahmoqgarchilik bo'ladi agar yillar davomida ushab turib. Hamma narsani biron bir muddatga qilib, o'sha foydasini olgandan keyin agar korxona o'z ustida ishlamay qo'ysa, undan chiqib boshqa korxonaga, ya'ni harakat qilayotgan korxonaga tikishni bilish kerak. Agar trading sohasida bilimi bo'lsa, o'sha to'xtab qolgan jarayonni, to'xtab qolgan holatni sezgan holda, demak bu korxona o'z ustida ishlamayapti, rivojlanmayapti deb aktivlarini, ya'ni aksiyasini sotib harakat qilayotgan, o'z ustida ishlayotgan yaxshi jamoasi bor korxonani aksiyasini olib, u korxonani rivojlantiradi. Bu esa korxonalarning o'rtasidagi konkurentni ham vujudga keltirmaydimi? Ya'ni korxona rahbarlari o'sha kompaniyasini rivojlantirishga va o'z navbatida uni aksiyasini narxini o'sishiga, dividendlarni ko'p berishiga harakat qilmaydimi? Chunki bizda hozir korxonalar hech menimcha uncha-munchasi harakat qilayotgani yo'q. Faqat shu ozgina bo'lsa ham daromad ko'rsa bo'ldi. Hech qaysi aksionerni dividend berish g'amini yeyotgani yo'q. Men o'zimda oddiy misol aksiyalar bor, O'zbekiston korxonalarining aksiyasi bor. Necha yildan beri dividend olotganim yo'q. Shu kabi narsalar agar trading sohasini har bitta odam bilsa, shu narsani o'zi hal qilib, o'zi savdo qilib, o'zi kerakli analizlarni qilib, qaysi aksiyani olish, qaysi obligatsiyani olish, qaysi valyutani olib qo'yish, o'shalarni to'g'ri qilsa, xalq o'zini boyishiga olib kelmaydimi? Siz bitta o'zingizga shu savol beringlar. Trading sohasi bizga dushmanmi? Bu aslida iqtisodiyotni rivojlantirishga olib kelgan soha emasmi? Iqtisodiy bilimlarni oshirib, tradingni bilsa, xalq o'zi boyishiga olib kelgan narsa emasmi? Shuni bir o'ylab ko'ringlar, mulohaza qilinglar va umid qilaman, trading sohasi haqida ancha-muncha fikringlar o'zgaradi va bu sohaga to'g'ri yondashuv qilasizlar. Ishoninglar, O'zbekistonni o'zida juda pul vложение qilib aksiyasini olsa, daromad ko'rib
rivojlanishga yetarli resurs bor, yetarli emitentlar bor, pul topish imkoniyati bor. Har xil shubhali tashkilotlarga pul chiqarishdan o'zlarini tiyilu, chunki ko'pchilik murojaat bo'lyapti o'sha har xil chet el tashkilotlariga, chet el brokerlarga pul chiqarib ola olmayapman degan tarzda bo'lyapti. O'zbekiston o'zida bilingiz bo'lsa, O'zbekiston o'zida ham bor imkoniyat shu aksiyalar bilan savdo qilish. Men havosim keladi. Rossiya kanalida RBK kanali bor, bilsanglar. RBK kanalida kampirlar, pensioner ayollar, pensioner chollar telefon qilib, masalan, Gazprom aksiyasini sotib olganman, Aeroflot aksiyasini sotib olganman, nima qilay, sotaymi, o'sha o'sdi yetadimi, yo yana kutaymikan, yana o'sarmikan, yoki palonchi Tatneftni aksiyasini oldim, palonchi aksiyani oldim, pistonchi aksiyani oldim deb telefonni murojaat qilib maslahatchilardan, analitiklardan so'rashadi. Qarangki, mana biza billa mustaqil bo'lgan davlatlar, ularda shu trading sohasi ancha oldiga o'tib ketib, mana pensioner kampirlar o'z kelajagini, o'z daromadini o'zi ko'rib o'tibdi shu trading bilan. Biza ulardan aqluza, farosatuza shunchalik kammikinki, bu narsani, sohani biza o'zlardan uzoq tutyapmiz. Bu mulohaza uchun bir fikr, mulohaza qilish o'zingizlardan bir maslahatimni, bir fikrimni o'ylab ko'ringlar. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.